Bekzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni qiynab kelayotgan muammo, ya'ni siz avtomobil sotib olish uchun o'z vaqtida bankka to'lov qo'ygansiz, lekin bank xodimlarining aybi bilan o'sha to'lov, ya'ni pul mablag' o'z vaqtida yetib bormaganligi sababli bugun siz aynan avtomobil xarid qilishda muammolarga duch kelyapsiz. O'zi nima bo'lgan edi? Batafsil gapirib beringchi. 2022 yil oyida mashinaga pul to'lov qilganman aloqa bankka. Ikkita plastikdan to'lov qilganman. Birinchi plastikdan 65 million so'm, ikkinchi plastikdan 12 million so'm pul to'laganman. Birinchi plastikdan to'lagan pulim avtosalonga tushmagan. Ikkinchi plastikdan to'lagan pulim tushgan, lekin menga cheklarni, hamma narsasini bergan. Shu bo'yicha men to'laganimdan keyin oradan 3 oy muddat o'tgandan keyin men avtosalonga borganimdan keyin mashinangiz, shartnomangiz bekor bo'lib ketdi deyapti. Keyin men uni surishtirib bilsam, bankda ayb bilan bankda qolib ketgan ekan pul. Bankda ayb bilan bankda qolib ketgan ekan, keyin bankka murojaat qilganimdan keyin aloqa bankda viloyatdagi boshlig'i Alisher aka menga chiqdi-da, hech qanday mashiningizda muammo bo'lmaydi. Shu dekabr oyidami, dekabr oyida mashiningizni olib beramiz deb va'da berishdi. Keyin avtosalonning egasi bilan Alisher aka o'zlari menga chiqishib shartnomani o'zgartirishdi. U mashinaga shartnoma tugagan. Bu mashinaga shartnoma qiling debdi, shartnomani o'zgartirishdi. O'zgartirishdi. Baribir ham siz dekabr oyida mashinangizni olasiz deyishdi. Kimi ularning gapiga, yolg'on va'dasiga ishonib, boshqa mashinaga shartnoma qildim. Keyin dekabr oyiga bo'lgandan keyin u kishilar menga mashinangiz keldi deb aytishdi. Keyin kuzov numerini bog'lab berishsin, keyin olasiz deb aytishdi. Keyin shu ular gapiga ishonib qolgan pulni ham men to'liq to'laganman 100%. Qolgan summani ham. Birinchi 50% to'lagan bo'lsam, qolgan 50%ini ham to'liq to'ladim. Mana 2 oydan beri meni aldab kelyapti. Bugun erta mashinangiz keldi deb, mana bitta mashinani avtosalondan menga ko'rsatishdi. Mana mashina sizniki dedi, deyishdi. Shundan beri sarson bo'lib kelyapman. Qaysi qanaqa avtomobil, qaysi qanaqa rusumdagi avtomobilga to'lov qilgansiz? Jintraga to'lov qilgan edim. 156 million so'mlikiga. Keyin u mashinani dedi, shartnoma anovi chiqmayapti zavoddan deyishdi-da, 153 millionligiga to'laysan deyishdi-da, shartnomani o'zgartirishdi. 153 million so'mlik anovi jintraga o'zgartirdim. Keyin mashinangiz chiqdi debdi, bitta jintra mashinani avtosalonda ko'rsatishdi. Mana mana shu mashina sizniki deyishdi. Lekin yolg'on bo'lib chiqdi. U yolg'on bo'lib chiqdi shundan keyin. Avtosalonni boshlig'i ham aytdi, mana shu mashina sizniki deyishdi. Keyin ularni gapiga ishondim-da, bankka borib qolgan pullarni to'liq to'lab bordim. Bekzod aka, siz o'sha dastlab ikkita plastikdan pul to'lagansiz avtomobilga. Birinchi plastikdagi pul mablag' o'sha aytilgan manzilga, ya'ni avtosalon bilan shartnoma qilinganiga muvofiq ko'rsatilgan manzilga pul o'tmay qolganini qachon bildingiz? Sentyabr oyida bildim. Sentyabr oyida bildimda, keyin bordim. Keyin sentyabrning oxirlarida, oktyabr oyida bu mashinaga o'zgartirdik to'lovni. Demak, 2022 yilning iyul oyida avtomobilni dastlabki 50% to'lovini to'lagansiz. To'laganman. Siz avtomobilga shartnomaga muvofiq pul to'ladim deb yurgansiz. Shunday. Va 2022 yil sentyabr oyida salonga borgan paytingizda siz shartnomangiz bekor bo'lganini bilgansiz. Shunday. Ya'ni dastlabki 7 kunlikda to'lanmaganlik sababli shartnoma bekor bo'lgan. Shunday, shunday. Ha, o'sha paytda bilyapsizmi pul o'tmaganini? Bu pul o'sha bank orqali o'tib bormaganini o'sha paytda sentyabr oyida bilyapman. Xo'p, bu aynan shu jarayonni bilganingizdan keyin bank rahbariga kirib yoki bank xodimlariga kirib, qani meni pulim, to'lagan pulim nima uchun o'z vaqtida ko'rinmagan degan savolni berdingizmi? Berdim, berdim. Nima deb javob berish? Aytdi, mana shunday shunday dedi, bizning aybimiz dedi, haqiqatdan ham aybini tan olishdi. Mana bizning aybimiz, siz dedi, dekabr oyida shartnomangiz, dekabr oyida mashinangizni olasiz deyishdi. Ya'ni o'zlarining aybini yuvish maqsadida biz aybimiz deb tan olishdi va 2022 yil dekabr oyida siz avtomobil yetkazamiz sizga. Shunday deyishdi. Bir savol bo'lsa, 2022 yil dekabr oyida siz avtomobil oldingizmi keyin? Yo, ololmadim. Nima deyishdi 2022 yilning dekabr oyida? Dekabr oyida mana bu mashina sizniki deyishdi. Ha, 2022 yilning dekabr oyida sizga bitta avtomobil ko'rsatishdi. Ko'rsatishdi. Mana mana shu mashina sizniki deyishdi. Deyishgandan keyin kuzov nomerini bog'lab bersin, keyin dedi chiqarib yuboramiz deyishdi. Keyin avtosalonning egasi mana bu prezidentimiz mana 3% NDSni kamaytirdi. Shu puldan dedi yozib bersangiz dedi, voz kerakmas menga deb yozib bersangiz, mashinani olib chiqib ketasiz deb aytdi. Bo'lmasa bir hafta kutib turing dedi. Bir hafta kutdim. 10 kun kutdim.
Şu ortada ular menga mana shu mashinang degandan keyin qolgan hamma pulini ham to'laganman 100%. To'laganman. Keyin ularga o'zi ishonchim yo'qolavergandan keyin polni hamma ularni telefon bilan gaplashganimda yozib olganman keyin hammasini. Alo. Hamligim bizdagi charchamasin. Salom alaykum. Bormiz. Aka yo'qolib qoldi deman kecha shu masala bo'yicha qattiq shug'ullandik. Hozir rais o'rinbosari bilan gaplashdim. Hozir avtopromda rais o'rinbosari kengashimizning a'zosi Olimjon aka degan kishi. Keyin agar Olimjon aka bilan o'xshamasa avtoprom, keyin raisga aytamiz, raisga chiqadigan bo'ldi, xatlar tayyorladik. Shunga telefon qilmayapti, xabar olmayapti demang. Yo'q, unday deyotgan yo'qman aka, men qattiq shug'ullanyapmiz akajon. O'xshaydi. Qachonlar bo'lib qolishi mumkin? Shuni hozir bugun xatlarni tayyorlab, hozir rais o'rinbosari raisga olib kiryapti-da. Keyin shu holat bo'lgan. Kecha endi ma'lumotlarni yig'dik, sizdan oldik, xatlarni qildik. Keyin prezident selektor bo'lib qoldi, bittan keyin rais ketib qoldi. Ya shuni bugun shunday ekan, aka, itta chiroq qilsa bo'lmaydi nima shuni? Dekabr oyida kelish. Yo, endi bu mavzuda mana bo'ldi-da, mana jahon hal qilaman dedi. Siz bilan gaplashib, mashinalar ko'rsatib, avtorumga olib borib, mashinadan ularni ko'rsatib, toza ishontirdik, siz ham ishondingiz, men ham ishondim. Ya men mashinada to'liq pulini to'lab bordim, keyin mashina mana seniki degandan keyin. Ha, shuni aytaman-da. Ular buni o'yin qilgandan keyin pulni to'ladingiz, keyin bo'ldi pulni ol, mashinada olayam dedi, ko'rdingiz-ku? Ol dedi, faqat bo'ynog'i nima edi? Qurg'ur 10 ming deysiz, 10 ming deysiz qaytaradi dedimi? Xat yozib berasan dedi, pul endingiz kerakmas. Shunaqa qilib o'sha qanday ishonmaysiz masalan moshining mana tayyor deyapti pulini to'la deydi hozir olib chiqib ketsang ham mayli bo'ynagi xatni yozsang ham bo'ldi 4 milliondan 3 million qanchadan voz kechaman desang degandan keyin siz ishonmayapti boshqa tugul hamma ishonadida ishontirib mana shunga sharmanda qildi bo'lmasa man bu yo'ldan ketardim chunki raisni o'zi ham Jahongirda endi siz bilasizmi Otabek degan xudo rahmatli bir jahon tanisangiz kerakmi qarshida skaskada malayman Otabek aka bilan men shu Jahongir aka aytgani uchun men shu ishonavdim endi ha teng bo'ladi qarang shu endi mayda odam emas otasi bilan salom alikda bo'lganman u odamni salom alikda bo'lganman endi unday qarang shunday ishonch ishontirgandan keyin endi teng bo'ladi siz ham o'shani kimligini tanigansiz bilgansiz nima qilasiz endi hozir endi bu tarafda o'zi ikkita yo'lim bor edi yo jahon hal endi rais aytuvdi jahonga ayt mani nomimdan hal qiladi deydida endi uni otasi bilan biza raisimiz baribir shu tadbirkor mijozimiz bo'lganda uni yaxshi tanidi aka bo'ldi shuni xabarlashib turaveramiz bugun xudo xohlasa xatlar bo'yicha yangilik bo'ladi keyin telefon qilib manga предварительный javobini aytadida kechgacha yaxshi aka siz o'sha avtomobil uchun shartnoma olganingizdan keyin shartnomani dastlab 7 kunlik o'tgandan keyin dastlabki shartnomangiz kuygandi kuydi sizga qo'shimcha shartnoma berishdimi keyin qo'shimcha boshqa shartnoma berishdi qo'shimcha shartnomada avtomobil yetkazib berish muddati qachon deb ko'rsatilgan oktyabr oyida ko'rsatilgan 2022 yil 2023 yil oktyabr oyida ho'p o'sha 2023 yil oktyabr oyida ko'rsatilayotgan bo'lsa siz bank rahbariga yoki bo'lmasa bank boshlig'iga yoki avtosalon rahbariga aytmadingizmi shartnomada 2023 yil oktyabr ko'rsatyapti ertaga keyin gapinglardan tonib qolmaysizlarmi degan savolni bermadingizmi berganman nima deb javob berdi degan shu bankni boshlig'i ham avtosalonni egasi ham dekabr oyida mashinangizni olasiz unda shartnomaga ham 2022 yil dekabr oyida o'zgartirish kiritinglar deb savol bermadingizmi savol berdim uni dedi unday qilolmaymiz deyishdi siz dedi shartnomani qiling dedi avtosalonni egasi aytgandan keyin ularni yolg'on gapiga ishondim men o'sha yetkazib beramiz degan gapiga ishonyapsiz shu dekabr oyida shu pulini 100% to'laganimdan keyin mashinam chiqmavergandan keyin ularni men aldayotganini bildimda keyin gaplarni yozib olayotgan bo'ldim keyin shundan beri hamma gaplarni yozib olganman hamma anavlar bor yetarlicha fakt bor hammasi bor hozirgi paytda nima deyishyapti ular hozirgi paytda masalan 2022 yil dekabr oyi o'tdi 2023 yilning yanvar oyi o'tdi mana fevral oyiga keldi nima deb hozir sabab ko'rsatyapti ular sabab ko'rsatyapti shu bank
bizler de yaptı, hafta salonu işanıyorduk, bize de vada birişiydi diye iş yaptı. Bize de vada birişiydi, bize de aldı, de böyle şey yaptı. Bank rahbarı? Bank rahbarı. Aynen Ali Şirak'a dediğin insan. Ali Şirak'a dediğin insan, şunu dedi iş yaptı. Sizge uşa bank, hafta salonu rahbarıyım, bana şu hafta bir sizge dediğin ki, onun için ona kadar etken kiyin mi ettim şundaydı. Siz minge şundaydı ayet oldunuz ki dedim. Minge dedi, yaktan şunu yaptı, ayetken de yaptı. O kişi. Ha, demek ki hafta salon rahbarı, bank rahbarı şuna kadar deyin deyin. Yaptı, doğru. Yok. Hafta salon değil gelse, minge yaktan şundaydı maşında kiyince. Hayırdır, indi, bilmesem indi maşında zavattan mı ya? Başka şeyden minge dedi, şundaydı ayetken. Deb aytishdi. Endi ko'p anavlarim telefonimda yozib olganman. Endi menga yoqdan Toshkentdan ruxsat bermayapti dedi. Oldiniga keyin kutib turing deb aytayapti dedi. Bugun kutib turing, itta kutib turing. Bugun har kuni avtosalonga boraman. Men boraman. Alisher aka bor mashinangizni olib chiqing deb aytadi. Boraman. Ular bermaydi, qaytaman. Shunday sarson bo'lib kelyapman hozirgi kungacha. Alisher aka bilan kecha ham gaplashdik. Men bugun ham gaplashdik. Alisher aka qaysi aloqa bankda qaysi filial rahbari? Qashqadaryo viloyat filiali boshlig'i aloqa bankda.